Indamaslar olami sayr ayladim. Sayr etib men beriyo hayr ayladim. Eng ajib olam ekan bu olami, sayr etsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda beravzam ekan har bir bino, ul binolarning ichida yo'q havo. So'risi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q, aqrabolari yo'q, aziz mehmoni yo'q. Be'uchoqu, bepalosu, betanur, betaomu, belibosu qayda nur. Aksarin tomin bosib tur xori has, sohibi borku va lekin benafas. Tomi ham devori ham tuproq erur, eski g'ordan ham qorong'uroq erur. Ustida sonsiz chumoli yo'rg'alar, turli qurti qo'ng'iz urmalar. Qori yomg'ir tomlarin qilmish xarob, loyga aylanmish tani oliyjanob. Bu binolar yonma-yon katta kichik, ba'zisi kimning uyi nomi bitik. Ba'zisin ustida naqshinkorlik, sangi marmarga bitik yodgorlik. Ermi, xotinmi, qarimi, yoshmi, yoki jodu ko'zmi, qiyg'och qoshmi, kambag'almi, boymi, yo olimmidi, yo hokim, yo hakim, ul kim edi, yo gadomi, yo halim, yoki chapan, kim tanib olgay suyakning rangidan. Bir-biridan farqi yo'q hech kimsaning, po'sti yo'q so'ngak faqat jismiy aning. Ming takabbur bo'lsa ham da'vosi yo'q, nozaninlar nozi istig'nosi yo'q. Makr eshitishga holi yo'qdir makkorning, holi yo'q toat uchun dindorning. Bir nafas ham og'zi sassiq mast yo'q, so'kkuvchi til, urguvchi zo'r dars yo'q. Qo'ydi chiqdi yo'q buning ro'zg'orida, urdi yiqdi yo'q buning bozorida. Birni yuzga, yuzni mingga sotguvchi, ajralib sarmoyadan jim yotguvchi. Elni behuda malomat aylagan, og'zidan gul o'rniga chiqmish tikan. Kimsada yo'q madhu vashu lahu qof, yo'q g'araz ham dag'dag'a jangu masof. Ko'zgi yo'q devorida ko'rmas o'zin, qancha kir bo'lsin yuvolmaydir yuzin. Besh qo'lin og'ziga tiqqan nafsu bad, komiga tuproq to'libdir to abad. Kim riyokoru munofiqu behayo, qolmish elning la'natiga doimo. Beadab, bezoriyu xulqi yomon, ulfati bo'lmish u manzilda ilon. Bunda mansab yo'q, xushomadgo'y yo'q, zebu ziynat birla rangu bo'y yo'q. Bunda yo'q hech kimga tahqiru nazar, xor kimdir bilmadim kim mo'tabar. Balki maygullabdan ulmish lolalar, lola yuzlar qayda yo'qdir volalar. Jim yotur man degan bozlar, betida tuproq erur endi pardozlar. Tadbiru bulkorlik qo'l kelmamish, hiylayu ayyorlik qo'l kelmamish. Ishlatolmay tilni ig'vogar xomush, qolmamish oqilda ham bir aqlu hush. Qo'l uzatmaydur tama birlan gado, yo'q sahiy ahlida ham lutfu saho. Pora ho'rlar jismi ham, el aro butkul yo'qolmish ismi ham. Noiloj zolim yotibdir bemajol, notavon mazlumda ham yo'q qiylu qol. Og'zida tuproq, hasis ochko'z baxil, hammasini yer yebdi qo'ymay yilma-yil. Aldayolmasdan yotur aldoqchilar, komga qum to'lgan yotur ayg'oqchilar. O'ynida yo'qdir qalamkashning daftari, yo'q eru qonxo'r qo'lida hanjari. Yo'q ularda ixtiyoru iqtidor, qishmi kuzmi bexabar yozma bahor. Qancha ming yillar erurkim kun botur, qancha ming yillar erurkim tong otur. Kecha kunduzdan bexabardir ular, butkul ermas bu tasavvur muhtasar. Tik yotur xomush yotur jimjit yotur, tuprog'in ba'zan shamol bir qo'zg'otur. Ota ona birla farzand bir-birin, chehrasiga tashlay olmas ko'z qirin. Eru xotin birla hey shu aqrabo, bir-biridan bexabardir mutlaqo. Bu so'zim ermas xurofotdan darak, bu haqiqat olami ibrat demak. Soati bunda sayohat ayladim, ne sayohat ming nadomat ayladim. Ko'zda yoshim bo'lgan erdi pardador, yig'ladi dil parda ichra zoru zor. Nogahon keldi bir ovozi hazin, tut quloq bir lahza men ham deyin. Bor edi sevgan qator farzandlarim, ko'zlarimning nuriyu dilbandlarim. Erkalatdim mehribonlik ayladim, sizladim shirin zabonlik ayladim. Bir sovuq shabboda ham ko'rmay ravo,
xastalansa tinmay istardim davo, o'stirardim ming mashaqqatlar bilan, qo'llarim boshida shafqatlar bilan. Gohi ozg'in, gohi to'zg'in men o'zim, yangi kiysin deb jigarbandim qo'zim. Gohi puldor, gohi bo'ldim qarzdor, yuz berardi turli tashvishlar qator. Voyaga yetguncha u ko'z qoralar, qomatim ham bo'ldi bag'rim poralar. Qoldirarman deb ularga bog'roq, men olib keldim dilimda qancha dog'. Qoldi unda zarnigor koshona ham, qoldi yoru oshino begona ham. Rizq uchun yolg'on yashiq so'z ishlatib, ba'zida bir pul uchun boshim qotib, do'mpayib turgan shu tuproq pastida men yotib turman oyoqlar ostida. Kelmadi yildir ko'zimning ravshani, ya'ni u farzandu dilbandlar qani? Bu makonim ustiga bir yo'l qara, bormi ayt hatto yog'ochdan panjara. Bu meni hayronu lol aylar edi, bu tasavvur poymol aylar edi. O'zga yondan keldi shuldan bir nido, aytdi menga tut qulog'ing mutlaqo. Azizlar, bu lahatga yuztuban armon bilan keldim, hisobi-yu gunohi beadad armon bilan keldim. Qolib ahlu ayolim, qasri ayvon, moli mulkim ham, ketib jonim jasaddan ohu ming ag'von bilan keldim. Kafandan boshqa hech bir narsa yo'q endi bisotimda, ko'zimdan ketdi nuru bu tani bejon bilan keldim. Solib tobutga murdamni, o'qib do'stlar janozamni, ko'tardingiz lahat soriyga bu imkon bilan keldim. Eshigi, tuynigi, ayvoni yo'q bir uyga qo'ydingiz, bu uyga na to'shak, na oshu va na bir non bilan keldim. Bu yer navbatma-navbat odam avlodi yer erdi, lahat komiga men ham ushbu dasturxon bilan keldim. Umidim bu qorong'u zulmat ichra nur sochur albat, dilimda naqsh bo'lgan oyati Qur'on bilan keldim. Meni rahmatli deb kim esga olsa, unga ming rahmat. O'limga bo'ysunib haq aylagan farmon bilan keldim. Duoda chustini ham fotihangizdan quruq qo'ymang. Bihamdillah musulmon ahliman, iymon bilan keldim.